keyfiyatlar yaxshimi? Doğan günler yaxshi o'tyaptimi? O'zlar ozgina bezovta etib keldik. Lekin hammangizni xonadoningizda bezovta etib, shirinligimiz bahonasida yaqinlaringiz, jigarlaringiz nomidan tabriklab o'tirish nasib etsin. Bugün Xudo ish kuni ilk yoshi bilan tabriklab keldik. Adında qarasinglar. Bugün ilk yoshini shunday chiroylatib davralarga inshaalloh o'tiribsizlarkan, sünnet to'ylarida bundan katta davralarda tabriklab o'tish nasib etsin. Her to'ylarida qissalaringiz qo'shilib, shirinliklarimiz bilan tabriklab o'tirish nasibini keladi. Bugün kifayatlangan yo'qmi? Bugün Xudo ish kunidan so'rasam, ma'lum turganini bilmaydi. Shuning uchun kattalardan so'raymiz. Kifayatlangan yo'qmi? Kimdan sizlar tabriklab keldik? Ya'ni Xudo ish kuni. Bugün Xudo ish kuni ilk yoshi bilan atasini, enasini va doiralarning nomidan, biylarining nomidan tabriklab keldik. Kichkina bo'lsam sürprizlarni katta deb qabul etasizlar. Ko'p yillar shu Xudo ish kunidan bundan katta davralarda barcha yaqinlarim nomidan kelib tabriklab o'tirish nasibimiz aylasin. Umri uzoq bo'lsin, hammangizga rahmat eshitiraman. Yigit, Xolid, Qulajoy va Qulluqishli. Xorazmda hokim bo'ladigan darajada yigit bo'lsin iloyim. Tabriklaymiz, umri uzoq bo'lsin. Ana endi bir rahmat aytib qo'yasizmi endi? Mening enasi. Karsak çalıp bir patlayış getirtirin var, devremizi kızdırıp. Ana siz tanamay. Rahmat. Allah şükür, Xudo şükür, ikingizlar. Sen tabriklayman, ko'p yoshlarga girgaysan. Iloyim aka, otam, sog' salomat ishlatgaylar. Iloyim farz to'ylari, sunnat to'ylariga yetirgay iloyim. Hamma yaxshi kunlarda, to'ylarda shunda begona qilishlarni nasib etsin. Iloyim izi erjinli farzand bo'lsin, izi ko'paysin. Rahmet analar aytganlaringiz gelsin. İlayim Xudo ish kuni o'g'il ukalari, qiz ukalari ko'p bo'lsin. Hamisha yaxshi kunlaringizda shirinligimiz bahonasida kelib tabriklab o'tirish, jamoamiz bir shirinliklarni nasib etsin. Yaxshi kayfiyat hamroh bo'lsin, bo'lgan kunlar yaxshi o'tirib olinglar, umri uzoq bo'lsin. Allohim umrini, rizqini barakat bersin. Rahmat, salomat bo'linglar.